Assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar. Kutubaling Inform tejovuz o'zining chuqurlashtirilgan dastlabki video kursini foydalanuvchilarga taqdim etadi. Zamonaviy Versica video kursi ning birinchi moduli sotuvda. Xo'p, birinchi modulda siz nimalarni o'rganasiz? HTML, CSS, SAS, BIM metodi, Photoshop, Figma, ya'ni bular dizayn dasturlari, Git, GitHub, keyin dizaynlarni mobil, ya'ni planshet va smartfonlar uchun moslashtirishni o'rganasiz va VS Code bilan ishlash, Flexbox, Grid va qisman JavaScript haqida o'rganasiz. Demak, va sizlar shuning bilan bir qatorda darslar davomida turli xil ko'rinishdagi foydali veb-saytlarning linklari taqdim etiladi. Ushbu linklardan bemalol foydalanishingiz mumkin, o'z bilimlaringizni yanada oshirishingiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu kursda va yana siz veb-sayt strukturasini noldan boshlab qurishni o'rganasiz. Xo'p, ushbu kurs kimlar uchun? Demak, noldan boshlab o'rganmoqchi bo'lganlar uchun, demak, sizlar har bitta amaliyot darsida, darslar davomida yozilgan kodlarning barchasi sizlarga taqdim etiladi va HTML CSS'ni boshlaganlar uchun va hozirda amaliyot qilishni bilmaganlar uchun ushbu kurs aynan mos va yangi ilmlarni o'rganmoqchi bo'lganlar uchun va ehson qilmoqchi bo'lganlar uchun bu haqida slaydni oxirida batafsil aytib o'taman. Xo'p, keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, demak, mana bu yerda biz video darslarimizdan namunalar keltirib o'tganmiz. Tomosha qilishingiz mumkin. Darslar mana shunday ko'rinishda amaliyotlarga boy tarzda olib boriladi. Albatta, bu yerda hozir darslarimiz jarayoni tezlashtirilgan variantda, ya'ni video darslar davomiyligi uzoq bo'lganligi uchun uni tezlashtirilgan holatda bu yerga qo'yishga qaror qildim. Agar ko'rib turibsiz, darslarimiz mana shunday ko'rinishda olib boriladi. Xo'p, keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, sizlar bilan, demak, ushbu kursdan keyin bizga nimani va'da bera olasiz degan savolga biz keyingi slaydda albatta javob beramiz. Xo'p. Demak, javob quyidagicha. Kursni tugatganingizdan so'ng biz sizga 500 yoki 1000 dollar olishingizni va'da bermaymiz, boshqa kurslarga o'xshab, lekin bir narsaga aniq va'da bera olamiz. Sizning hozirgi bilimingiz bilan mana shu kursni tugatgandan keyingi bilimingiz katta farq qiladi. Bizda hech qanday aldov yo'q. Biz hammasini chuqurlashtirilgan tarzda o'rgatamiz. Xo'p, demak, keyingi slaydga o'tib, sizlar bilan kurs narxlari haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak, kurs narxlari unchalik qimmat emas, hamma uchun qulay bo'lgan narxlarni taqdim etamiz. Demak, narxlar bilan tanishing. Dastlabki 20 kishi uchun kursning umumiy narxi 130 ming so'mni tashkil etadi va chegirma tugagandan keyingi narxi, kursning umumiy narxi 150 ming so'm holatda bo'ladi va har doim keyin 150 ming holatda turadi kursning narxi. Va kursni bo'lib to'lashingiz ham mumkin. Buning uchun aytaylik, video darslar soni 60 ta bo'ladigan bo'lsa, sizlarga birinchi oy uchun jami 30 ta video darslik taqdim etiladi va siz mana shu 30 ta video darslik uchun birinchi oy uchun to'lovni 80 ming amalga oshirasiz va ikkinchi oy uchun ham keyin qolgan 30 ta video darslar sizlarga tashlab beriladi va ikkinchi oy ham siz 80 ming to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. Demak, narxlar barchaga yoqdi degan umiddaman. Demak, ushbu kursga qo'yilgan narxlar faqatgina birinchi modul uchun. Ikkinchi modul tez kunlarda sotuvga chiqadi va ikkinchi modulda nimalar borligi haqida batafsil keyinroq aytib o'taman. Xo'p, demak, kursdan tushgan pullarning katta qismi ehson uchun va yangi video kurslar ishlab chiqish uchun sarflanadi va boshida aytib o'tganimdek, demak, ushbu kurs kimlar uchun deganda ehson qilishingiz mumkin. Siz birgalikda o'zingiz ilm olishingiz bilan birga savobli ishlarni amalga oshirasiz inshaalloh. Xo'p, demak, kursni chegirma asosida xarid qilishingiz uchun mana shu quyida keltirilgan botga yozasiz va biz sizga albatta javob beramiz. Demak, vaqtni boy bermasdan yuqoridagi kuchli 20 talik, ya'ni chegirma asosida xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Demak, va kurs haqida yana qo'shimcha ma'lumotlarni Telegram kanalimizda berib boramiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va yana bitta yangilikni aytib o'taman. Demak, yaqinda mana shu kurs uchun 100%lik chegirma e'lon qilaman va bunda faqatgina bir kishi g'olib bo'lishi mumkin. Buning uchun albatta Telegram kanalimizga obuna bo'lishingiz shart, chunki ushbu so'rovnomani faqatgina Telegram kanalimizda olib boramiz. Demak, sizlar bilan yangiliklarda ulashishda davom etamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.